Voy, voy belim. Taka dunyo deydilar. Voy belim. Nima, qarg'ab tushdingizmi mashinada? Somsacha da, to'g'ri o'qidinglar, o'rtoqlar. Jayronaxon keldilar. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Kamera bilan kutasiz, qo'rqaman, Murod. Ruhan tayyormisiz shart bajarishga? Ruhan yo'q, lekin majburman tayyor bo'lishga. Shart qilib. Hech hayotda somsa yopib ko'rganmisiz? Endi xo'kada bo'lgan. Tandirda yopmagan. Mana shu olovga qo'llaringizni tiqib yopib ko'rganmisiz? Jiddiy aytyapsizmi? Har xil. Bergan odam kommentariy egasi ayting. Moslamalaringizni taqing. Baribir oshxonada va juda чистоплотный ekan. Kafelarni съёмка sini olib kiramizda orqasiga. Kirganinglarda ko'chada ovqat yemasdan. Zora bir yaxshi kuyovlar chiqib qolsa, mana shundan keyin. Bizni sevgimiz boshqacha. Xullas, har bitta tandirga 100 tadan ketarkan, 600 ta somsa yopishingiz kerak. Ay, yuzim. Ko'ryapsiz. Ha? Voy. Voy, Nafasi payt ketyapti. Nima bo'ldi? Qiz bolani chaqirganmi? Shart, siz mani qanaqa qiynadingiz? U telefonim qizib ketdi, ishoning. O'shanda man betim bilyapman точно, betimda kun kuydi. Shahardagi mana shunaqa tandirpaz oshpazlarimiz ham. Qilmaysizmi shartni? Boshqa bilyapti. E, to'xtang. Bo'pti, bo'pti, shu yerda gaplashing. O'ldiraman hozir. Bo'pti, man yuzim kuyib ketdi, hozir hayajondaman. Xullas, bo'ldi, Jayron aka, to'xtang. Shart berib oling. Paxtalik chiqib ketyapsiz. Hop, hozir chiqamiz. Ikkita коробка somsa olamiz. Bozorga olib borib sotib berasiz. Bolalar yaxshiliklar eplolmadi Jayrona. Tanish bilishlarga yetib qo'yasizlar, Jayronaga oila ro'zg'or ishlari bo'lmaydi. Mani erim menga somsa qildirmaydi. Yomon, salbiy. Qashshoq rolida chiqadi. Qarang, shart shartdek bo'lsin, milliy kiyim kiying. Milliy kiyim hozir yonimda yo'q. Ha, uning uchun uyga borib kelish kerak. Съёмка ni keyin. Aktrisani mashinasi har doim kiyim bo'ladi. Mana shu xalatni kiying, opa. Mana shu xalatchi zo'r. Mana shuni kiyasiz. Mani ham mazam bo'lmayapti, lekin boramiz suvda. Yomon issiq bo'ldi lekin. Rostdan ana jonlarga to'zim bersin. Mani ham nafasim qaytib ketdi. Xohlasangiz soting, xohlasangiz tarqatib yuboring. Ikkita коробка somsa sottiramiz Jayronaxonga. Mashinangiz yuvib yursangiz bo'lmaydi, man qalbingiz kabi kir. Har kun sen o'zingiz necha kun qo'yladingiz man bo'shashimni съёмка dan? Qalbingiz kabi kirman, kirligini qaranglar. Voy. Somsang tayyor.